Nasib etdi nihoyat diydor, ko'zlarimga keng bo'ldi olam. O'zim aylanay, sendan bitta iltimosim bor. Telefoningni qo'yib tur, bolam. Qara, sedana sepganman senga yopgan nonimda. Pista, bodom topganim bor dasturxonimda. Hech bo'lmasa meni yonimda telefoningni qo'yib tur, bolam. Hoy bolam-o, oydek to'lib ber, qo'llaringdan tarvuz, qovunlarni so'yib ber. Xo'p, bolaligingdek chopqillab kel, bola bo'lib ber, telefoningni qo'yib tur, bolam. Bosh ko'tarib shu matohdan qani, onajonim, mehribonim, sizni sog'indim, shirin so'z ayt, erkalat mani. Ha, nima sani telefon tuqqanmi? Telefoningni qo'yib tur, bolam. Mablag'i qolmasa shoshilasan baynetiga. Tiqir-tiqir termulganing termulgan shini betiga. Ha o'tlar tushsan, ha o'tlar tushsan, kechalari uxlatmagan sani o'sha internetiga telefoningni qo'yib tur, bolam. Ajoyibsan-da. Selfie deysan, men bilan birga rasmlarga tushasan, keyin uni haligi oti nima edi-ya, Instagramiga qo'yasan, layklar yig'asan, suratlarda xo'p mehribonsan, xo'p dilkashsan. Ammo hayotdacha, yonimdacha, ha bolam, baribir yaxshisan. Yuragimni xushlab kel, bolam. Menga o'zingni boshlab kel, bolam. Keyingi safar kelishingda shu telefoningni mashinangga tashlab kel, bolam. Hayronman. Qayoqdan ham keldi shunaqa telefon? Hammani es-hushini oldi shu telefon. To'g'ri, olisni yaqin, og'irni yengil, yaxshi-yaxshi tomonlari bor, ammo evazigacha? Evaziga oramizdan sekingina oqibatni oldi shu telefon. Balki xato bordir onang so'zida. Lekin gap telefonda emas, odam o'zida. Diydor qumsaganga diydorda ne'mat, jon bolam, jon bolam, odam odamga g'animat. Omadingni tulpori chopqillab yursin, shu bilan ishlaring hal bo'lsin, ko'ngling xo'p to'lsin. Onang faqat duo qiladi. Onang faqat duo qiladi. Duolari borib Yaratganning huzurida senga layiq bo'lsin. Yuragimni xushlab kel, bolam. Menga o'zingni boshlab kel, bolam. Keyingi safar kelishingda shu telefoningni mashinangga tashlab kel, bolam. Menga o'zingni boshlab kel, bolam.